Salam aleyküm. Umar Rustam Eşce Barf. Şurada içeri bir kez bakmış. 2000 yılda Urganç Devlet Üniversitesi İktisadiyat Fakültetini buhalter hisobi audit mutaxassisligi bo'yicha muvaffaqiyatli tugatib, shu 2000 yildan Urganch Davlat Universiteti o'zida buhalter hisobi audit kafedrasida ish faoliyatimni boshladim. Ish faoliyatim davomida Karana korporatsiyasi, USAID korporatsiyasi hamkorlikda 2000-2010 yillar davomida buhalter hisobini milliy standartlarini ishlab chiqish jarayonlariga va buhalter hisobini milliy standartlariga amaliyotga joriy qilish jarayonlariga bo'ladi. Auditorlar, soliqchilar, bankirlar va hamaki buhalter iqtisodchi xodimlarga buni targ'ibot qilish jarayonlarida faol ishtirok etdim. 2020 yilgacha O'zbekiston buhalterlar auditorlar milliy assotsiatsiyasi Xorazm filialini boshqardim. Va mana 2020 yil oxiridan 4-chi kvartaldan boshlab ushbu data o'quv markaziga kelib, data o'quv markazi bilan o'z faoliyatimni bog'laganimdan juda ham mamnunman. Bu yerdagi sharoitdan, bu yerdagi ishtiyoqdan, qiziqishdan, tinglovchilarni jalb qilinishi, kelishi, ularni qiziqishlaridan men juda ham xursandman. Va bu hamkorligimizni davom qildirgan holatda endilikda nafaqat bu buxgalter hisobi sohasida, balki buxgalter hisobining islohotlari, ya'niki xalqaro moliyaviy hisobotlarning xalqaro standartlari asosidagi buxgalter hisobiga o'tish va o'sha moliyaviy hisobotlarning xalqaro standartlarini targ'ibot qilish, o'rgatish, joriy qilish amaliyotini ham shu data o'quv markazi bilan hamkorlikda amalga oshiramiz degan umiddaman. Rahmat.